Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga Jumong seriali orqali tanish bo'lgan koreys aktrisasi Sasiona, ya'ni Han He Jin haqida ma'lumotlarni taqdim etamiz. Han He Jin 1981-yil 27-oktyabrda Janubiy Koreyaning Tayman shahrida tavallud topgan. Bo'yi 1.64 sm. Og'irligi 45 kg. Han Hojin bolaligidan aktrisa bo'lish orzusida bo'lgan va bunga o'gay onasi albatta katta imkoniyatlar yaratib bergan. Aktrisa bo'lish orzusidan tashqari Han Hojin pianino va ot minishni yaxshi ko'rgan. Aktrisa o'zining debyutini 2002-yilda amalga oshirgan. 2015-yilda esa yosh beva sifatida o'ynagan obrazi unga katta shuhrat olib kelgan. O'zbek teletomoshabinlariga esa u Jumong serialidagi Sasiona obrazi orqali juda ham yaxshi tanish. Sasiona roli uchun u 2006-yilda MBS Drama Awards'da yilning eng yaxshi aktrisasi sifatida e'tirof etilgan. Aktrisa 2013-yilda Newcastle United futbol klubining yarim himoyachisi Ki Song Yu bilan oila qurgan. Ularning hozirda 2015-yilda tug'ilgan qiz farzandi bor. Qizining ismi Ki Seon. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.